chiqadi hassani ilon bo'ladi deb aytmoqdi hassani tashla dediyu tasad ilon bo'lganini ko'rdilar endi buni qo'lini nima bo'lishini oldindan xabarini berib qo'yyapti alloh qo'lingni qo'ltig'ingga tiqqib qaytarib chiqarsang oppoq bo'ladi qo'l oq bo'lishi odatda yomon bo'ladi qo'li oqarib qolibdi deydi odamga xalqa saladiga katta dard kasal bo'ladi bu sani qo'ling qo'ltig'ingdan chiqarsang oq chiqadiyu chiroyli chiqadi ko'rgan odamni havasi keladigan chiqadi deb oldindan xabarni berib qo'ydi muso alayhissalom qo'llarini qo'ltiqlariga siqib olibdilar xuddi shu bo'ldi bu dedi ikkinchi mo'jia shu tariqa olloh moso alayhissalomni o'zi tanlab payg'ambar qilib olganliklari bilan birga shu yerni o'ldida mo'jiza ko'rsatish mashqini ham o'rgatib qo'yyapdilar keyin borib ishga tushganda qanaqa bo'lar ekin turmasliklari uchun ollohni huzurida turibdi gap bo'lyapti de, demak mana shu demak holatda ana shu hassani tashlasa ajda ajdaho bo'lib qo'llarini solsa oq chiqib haligi kelasi qavmda munkirlarga inkor qilganlarga kofirlarga mo'jiza tariqatida ko'rsatish ma'nosida alloh mana endi payg'ambar qilib sani tanlab oldim deyish bilan birga muso alayhissalomga avvalgi o'zi bergan ne'matlari minnatlarini eslatib ham o'tdi eslagin dedi biz sani onangga buni sandiqqa sol daryoga tashla sohildan mani dushmanim uni dushmani bularni ooladi o'zi boqadi deganman keyin dedi u singlingni opangni orqangdan tushirib ularga borib man sizlarga buni boqadigan oilani topib berayman deizgan hammanman dedi onangga bergan va'damizni ustidan chiqib ko'zi quvonchga to'lish uchun sani uni qo'liga qaytarib emizadig'on qilib qo'ygan dedi o'zimni tarafimdan sanga hammani muhabbatini solib qo'ygan ham manman dedi n ham sani yaxshi ko'rdi xotining ham yaxshi ko'rdi kim ko'rsa yaxshi ko'rdi hammasi demak manman hamma narsani eslariga soldi ana mana shunday bo'ldi unding o'sding yaxshi bir voyaga yetding keyin birovni o'ldirib qo'yganingda ham qutqargan manman dedi undan keyin madyanga yo'llagan ham manman dedi deb o'sha payg'ambarliklari bo'lgan voqealarni ham esga solib payg'ambar bo'lishlarini demak aytgandan keyin muso alayhissalom ham o'zlarini gaplarini aytdilar rob robbim mani bag'rimni keng qilib qo'ygin amri ishimni oson qilgin tilimdan tugunni yechgin gapirganimda <göpere> odamlar yaxshi tushunadigan bo'lsin ya'ni fasohat balog'at gapimni odamlarga ta'sir bo'lishini o'zing manga ato qilgan va manga mana shu ishda işte, akam horunni vazir qilib bergan mani amrimga ishimga u kishini sherik qilgin ikkovimiz birga nabiy bo'laylik degan ma'noni aytdi mana shu yerda tafsirchilar aytadiki dunyoda muso alayhissalomda sahiy odam bo'lmaydi chunki payg'ambarlikka sherik so'rayapti hech kim manga sherik payg'ambar bo'lsin degan emas shunaqa bag'ri keng shunaqa saxovatli shunaqa demak bir fazilatli zotligini bir namunasi ana ana shu demak akam bilan ikkovimizni payg'ambar qiladigan bo'lsin shu akam orqali mani belimni baquvvat qilgin ishimni yaxshioa qilgin deb allohga duo qilib yor alloh aytdiki bo'ldi so'raganingni berdim dedi so'raganingni berdim akang bilan ikkoving payg'ambar bo'ldinglar endi topshiriq shuki ikkovinglar firavnni bor boringlar borib unga robbilaring aytgan gapni yetkazinglar va ikkovlaring unga yumshoq gapiringlar yumshoq gapiringlar ya'niki u xudoning davosi qib turibdi man xudoman deyapti fir'avn mana ular hammasi mani bandalarim deyapti jumladan bani isroil ham deyapti moso alayhissalomni o'ldirishga hukmini chiqarib qo'ygan yana qancha qancha gaplar bor olloh bula payg'ambarlariga aytyaptiki borib unga yumshoq gapiringlar ya'niki har qanday battol bo'lsa ham qattol bo'lsa ham xudoning davosini qilsa ham qoxo'r bo'lsa ham ehtimolki yumshoq gap bilan ilon inidan chiqadi unga borib yumshoq gapirilsa ehtimol shu yumshoq gap ta'sir qilib erir va nima bu gaplarni qabul qilish ehtimoli kuchayadi mana shu oyati karimadan ulamolarimiz kishilarni islom bilan oshno qilish borasidagi harakatlarda muloyimlik birinchi o'rinda turadi birinchi o'rinda turadi buni to'g'risida turli qissalar ham bor mana shu ikki taraf ham mana shu oyatni oolib gapiradi bir shunaqa e, zolimlik beodoblik qo'pollik bilan nomi chiqqan odamni oldiga bir ilmli odam borib sen do'zaqqa tushasan uyasan busan deb qattiq gapirib qolgan ekan haligini ham ilmi bor ekan ey to'xta man qancha bo'lsam ham hali iron bo'lganim yo'q san qancha bo'lsang ham hali muso bo'lganing yo'q munchada o'qirasan degan haqiqatda haqiqat shuning uchun ilmli odamlar bir ma'rifatni yetkazaman degan kishilar qarshisida turgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar yumshoq gapirgan odobli gapirgan insofga chaqirgani yaxshi Sen kofirsan do'zaxga tushasan falon bo'lasan pistan bo'lasan deb boshlashi yo'q yaxshi gapdan salomlashib boshqadan gapirishni doimiy tavsiyasini qilinadi ana o'sha aytiladigan gaplarni tutiladigan muomalalarni hammasini olloh tushuntirib berdi ollohga ibodat qil va boshqa boshqa gaplarni gapirib bo'lgandan keyin endi ikkita bo'lishib qolgan ma'noda muso alayhissalom bilan horim alayhissalomni nomidan aytiladiki robbimiz biz qo'rqamiz u fian biz borib uni oldiga qo'liga tushib qo'ysak bir narsa qilib qo'yadi olloh aytdiki qo'rqmalaring man sizlar bilanman hech qo'rqmalaring man sizlar bilanman sizlarni ishlaring inshaalloh o'ngidan keladi hamma narsa joyiga tushadi mana shu tariqa demak alloh olloh va taoloning o'zi hamma tarafini hikmat bilan yo'lga solib muso alayhissalomni ko'pchilikni g'av'asini istidan tashqariga olib chiqib cho'lga olib kelib hamma bog'langan bog'liq bağlı bog'ichlarni bağlı yechib o'zlarini hur qilib hamma narsadan aloqalarini uzib o'ziga yaqinlashtirib oilalik qilib hamma choralarini ko'rib endi yana o'zi nabiyligini o'zi e'lon qilib suhbatiga chorlab muqaddas tuo vodiysida bo'lib o'tgan suhbatni mana biz o'rgandik ana shu yerda payg'ambarliklarni e'lon qilib yana borib qiladigan ishlarini ham rejasini tuzib uslublarini o'rgatib qo'ydi ana endi muso alayhissalom bemalol ko'ngillari to'q olloh biz bilan degan e'tiqod bilan fir'avnga to'g'ri borishlariga keng yo'l ochildi hop suhbatimizni keyingi nimalarda inshaalloh tarovihlarda davom ettiramiz alloh subhana va taolo ushbu aytilgan narsalarni barchalarimizga manfaatli qilgan bo'lsin bu demak buyuk nabiy alayhissalom muso alayhissalomning hayotlaridan qissalaridan o'rnak olishimizni va undan e, manfaat topishimizni alloh taoloning o'zi